bitta savol bor ustoz menga. Ko'zimni chaqnab turdi mana shu savol. Endi bu g'alati savol bo'ladi. Domla Qur'oni Karim nima uchun nozil bo'lgan? Tushuntirib bersangiz. Qur'oni Karim nozil bo'lishi bu Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Qur'onning nozil bo'lishi, vahiyning nozil bo'lishi, payg'ambarlarning chiqishligi bid'at ish emas degan. Bid'at ish emas degani yangilik emas. Insoniyat, insoniyat tarixida payg'ambarlar har doim kelgan. Insonlar hayot tarzida qanday hayot kechirishligi, nimani halol, nimani harom ekanligini ajratib yashashligi, Robbiga ibodat qilishlik masalalarida qanday ibodat qilishligi to'g'risida har doim insoniyatni Haq subhanahu va taolo vahiy bilan payg'ambarlar orqali ta'minlab turgan. O'sha ta'minot Odam alayhi salatu va salomdan to Muhammad sallallohu alayhi va sallamning davrlarigacha kelgan. Risolat karvoni uzilmagan. Faqat dastlab insoniyat yer yuzida xuddi go'dak saviyasida bo'lganidek unga dastlabki ta'limotlar yengil, qulay va vaqt zamon o'tishi bilan yana o'zgarishi mumkin bo'lgan risolat vahiylari hisoblangan. Va Muhammad sallallohu alayhi va sallam davrlariga kelganda insoniyat xuddiki balog'atga yetdi. Endi unga bir o'zgarmas risolat kerak. Endi ularning qiyomatga qadar amal qilishligi uchun alohida dastur kerak. O'sha dastur Qur'oni Karim sifatida nozil bo'lgan. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga nozil bo'lar ekan, u zot kitobni to'laligicha odamlarga berib, mana Qur'on, shunga amal qilaveringlar demadilar. Balki o'sha Qur'onni bayon qilib berish, Qur'onda bu oyat nima uchun kelgan, buning asl ma'nosi nima degan savollarga javob berishlik uchun payg'ambar shu ummatning ichida yashadi. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim dedi. Odamlarga Qur'onda bor narsalarni bayon qilib berishingiz uchun sizni payg'ambar qilib jo'natdik. Payg'ambarning vazifasi Qur'onda siz bilan biz tushuna olmaydigan gaplarni bayon qilib beradigan payg'ambar keldi. Va payg'ambar alayhi salatu vasallam al ulama varasatul anbiya dedilar. Ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir dedilar. O'sha Qur'oni Karim bizning saodatimiz uchun, hidoyatimiz uchun, hayot tarzida nima ishlarni qilib yashashimiz uchun, bizga halol nima, harom nima o'rgatish uchun, insoniy tuyg'ularimiz, insoniy ya'ni xarakterlarimizni Qur'on vahiysi bilan isloh qilishimiz uchun nozil bo'lgan. Va buni qanday tushunishimiz kerak degan savolga payg'ambarlar kelgan. Ya'ni eng oxirgi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam keldilar. Va u kishi Qur'onning 23 yil mobaynida nozil bo'lishida atroflarida sahobalarning yonma-yon turishlari bilan Qur'onning hayotiy ekanligini ta'minlash ma'nosida ular xizmat qilishdi. Endi qiyomatga qadar shu ummatning ulamolari ummatning adashishligi uchun to'siq bo'lib turadi. Ulamosiga ergashgan ummat najot topadi. Ulamolarini hurmat qilgan ummat yuksaladi. Ulamolarining atrofida jipslangan ummat doim g'alaba qozonadi. Buning aksi, ulamolarini behurmat qilgan ummatning qalbiga nifoq, marazi, kasallik yuqadi. Ulamolarini behurmat qilgan ummatning barakasi ketadi. Ulamolarini haqorat qilgan, ularga nisbatan isyon qilgan ummat dushmanning qo'lida qo'g'irchoq bo'ladi. Dushman ularni har tomonidan urib, o'ynab, yengib yeydi. Qur'oni Karimning nuzuli va uning amaliyotidan ko'zlangan xulosaviy qisqa muxtasar gap shu. Biz Qur'onga ergashar ekanmiz, Qur'on bilan birga sunnati saniyani Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni bilishimiz kerak. Qur'on va sunnatga ergashishlikda sahobalarni tanishimiz kerak. Qur'on va sunnatga ergashishlikda sahobalarni tanish uchun ularni ko'rgan tobi'iylarning jamoasiga nazar solishimiz kerak. Buni uchun bizga ahli ilm ulamolarning kitoblari, ularning bizgacha yetib kelgan ta'limotlari muhim hisoblanadi.
bu karvonning peshvolari imomlar, bu karvonning to'g'ri yo'lda davom etib kelishligidagi asosiy mas'uliyat ulamolarning zimmasiga tushadi. Bu piyoda ketayotgan, ya'ni ergashayotgan jamoat imomlarga san undoq qil, chapga yur, o'nga yur deyish to'g'ri emas. Imomga siz chapga yur desangiz, chapga yursa, narginasi o'nga yur desa, o'nga yursa, endi to'g'riga yursa, to'g'riga yursa u imom bo'lmaydi u. Falon narsani gapirsang, haqni gapirsgan bo'lasan. U to'g'ri emas u. Bu ummat zalolatda jam bo'lmaydi. Bu ummatga Alloh subhanahu va taolo ulamolarni hech qachon nuqsonli qilib qo'ymaydi. Ya'ni ulamosiz tashlab qo'ymaydi. Va bu ummatning qalbidan ilmni bir kechada shundoq sug'urib olmaydi. Nima qiladi? Ulamoning qadriga yetmagan ummatning ichidan ahli ilmlarni qabz qilish bilan oladi va o'sha qavm jaholat botqog'iga botadi, dushmanning qo'lida qo'g'irchoq, o'yinchoq bo'lib qoladi. Bundan qutulishlik uchun biz Qur'onning asl haqiqatini bilishimiz va uni bizga qadar kelgan ulamolar silsilasiga qo'shilish orqali tushunishga harakat qilishimiz kerak. Ustoz, masihiylar